Shoshmanglar, shoshmanglar. O'tib ketishga shoshilmanglar. Mandan Lily Boxdan bugun chiroyli набор. Bizani подписчик larimiz 15 yoshli qizimizdan заказ tushdi. Qaranglar, оранжевый va sariqda uyg'unlashtirilgan holatda nima boks yig'ishni boshladim. Boksimga baho berasizlar, ko'ringlar, qanaqa chiroyli. U qizimiz aytdilar, o'zingiz chiroyli qilib manga bo'lsa bokalni tanlab bering dedilar. Pinterest bokal yaxshi ko'rarkanlar rosa. O'shanda оранжевый rang yoqqanlari uchun оранжевый rangdagini tanladim va ichiga набор ichiga soldim. Набор i narxi bilmoqchi bo'lsalaringiz, oxirigacha videoni ko'ringlar. Chiroyli narxlarda chiqarganman. Narxi yoqqan bo'lsa, layk bosib, kommentariyada yozib ketasizlar. Yana nimadirlar, yana qanaqa bokslar qilishimni xohlasalaringiz, hammasini yozinglar. Men bo'lsa harakat qilaman sizlarga chiroyli qilib yasab qilib berishni. Qaranglar, bizada упаковка идеальный holatda qilinadi. Hozir bilasizlar, zamon talabi упаковка, chunki hozirgi odamlar упаковка siga qarab oladi. Ko'rdilaringizmi, qanaqa chiroyli, эстетичный qilib, chiroyli qilib nima sizga упаковка qilib yetkazib beramiz. Buni olganingizdan keyin ham yengil настроения laringiz ko'tarilib, maza qilasizlar. Yengalaringiz bilan kelayotgan.